информацию этого ведомства узбекская сторона предоставила. İki qoşun davlat chegarasida aniq qancha mina o'rnatilgani hanuz ma'lum emas. Ammo ana shu minalarda eng ko'p odam qurbon bo'lgani aytiluvchi Samarqand-Panjikent yo'nalishida dastlabki tozalash ishlari jadallik bilan ketmoqda. O'zbekiston tomoni o'rnatilgan minalar xaritasini taqdim etgan. Xuddi shu bois ham ularni zararsizlantirish jarayoni O'zbekistonning bir qancha viloyatlari bilan chegaradosh So'xda davlat chegarasining barcha yo'nalishlar bo'ylab olib borilmoqda deydi Tojikistondan jurnalist suhbatdoshimiz. Unga ko'ra, bu hududdagi minalar shu yil qishga qolmay zararsizlantirib bo'linadi. Dushanbedagi mustaqil jurnalist Iskandar Feruz bu haqda Tojikiston Milliy Mina Markazi ma'lumotlariga tayanib, BBC O'zbek xizmatiga ma'lum qildi. Ayon bo'lishicha, bu ishga o'zbekistonlik sapyorlar ham jalb qilingan. Ular minalarning qayerda ko'milganini aniqlashda yordam berishmoqda. O'zaro chegarada o'rnatilgan minalar yaqin-yaqingacha O'zbekiston va Tojikiston o'rtasidagi eng yirik va eng dolzarb muammolardan biri bo'lib kelgan. Ammo O'zbekistonda prezident Islom Karimovning kutilmagan vafoti ortidan 2016-yilda Shavkat Mirziyoyev qudratga kelarkan bu ish o'zining ijobiy yechimini topgan. Suhbatdoshimizga ko'ra, Tojikiston tomoni shu paytgacha o'zaro davlat chegarasining aniq qaysi hududlari minalashtirilgani va u yerlarga qancha mina o'rnatilganini bilmagan. Ularga xarita berilmagan. Bu ma'lumotlarga endi minalarni zararsizlantirish jarayoni butkul nihoyasiga yetgach oydinlik kiritish mumkin bo'ladi deydi jurnalist. O'zbekiston va Tojikiston prezidentlari bu ishni kelasi yil oxiriga qadar to'liq yakunlashga kelishib olishgan. Minalardan tozalash jarayoni mutaxassislarning yakdil e'tirofida eng mushkul va serxarj ishlardan biri bo'ladi. O'zbekiston Tojikiston misolida bu jarayonning aniq qanchaga tushishi va kimlar tomonidan moliyalanishiga oid rasmiy ma'lumotlar hozircha keng matbuotga imkonli emas. Song 1 2 3